Assalomu alaykum. Sizlar bilan bugun biza yosh buzoqlar ko'p kasal bo'lmasligi uchun ishlatilgan dori vositasi Miskaferon haqida gaplashamiz. Xo'p, Miskaferon bu buzoqlarni yosh organizmi kasal bo'lmasdan sog'lom katta bo'lishini ta'minlab beradi. Понос, har xil virusli, bakterial kasalliklarni oldini olib, o'shanga immunitetni baquvvatlashtirib, kasallikdan xoli katta bo'lishni rivojlantirib, ana ta'minlab beradi. Videomiz manfaatli bo'lgan bo'lsa, layk bosib, yor birodarlarga tarqatib qo'yamiz. Kimgadir manfaatli, kimgadir eslatma bo'lsa, biz xursandmiz. Sog' bo'linglar.